Salam dostlar, meni kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ramazon yollayib. Agar kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Bugungi videomizda O'zbekistonga arzon telefon qilish haqida video bo'ladi. Birinchi bo'lib Play Marketga kiramiz. Play Marketga Volpscan deb yozamiz. Volpscan. Mana Volpscan. Birinchi zamona chiqqan Volpscanda skachat qilib olamiz. Volpscandan telefon qilish O'zbekistonga 2 rubldan. Bunda hech qanday kunlik to'lov yo'q. Xohlagan sim kartaga telefon qilsangiz bo'ladi. 2 rubldan gaplashsangiz bo'ladi. O'zbekiston internet bo'lishi shart emas. Sim kartalardan qulayroq tarafi bunda kunlik abonent to'lov olmaydi, shunisi yaxshi. 100 rublga bemalol 40 minut gaplashsangiz bo'ladi. Mana pullojinaga kirdik. Pullojinaga kirganimizdan so'ngra so'raydi telefonga, mikrofonga, kontakt nomerlarga, video snimat qilish rasmlarga, multimediaga rasmlarni so'rayapti. Mana kirganimizdan so'ng telefon nomerini yozamiz. 7904612-1123. Hozir esimiz keladi. 89069. Hozir buning rejissini so'rayapti. Mana rejissini qildik. Undan so'ng Papanet. Mana Papanet hozir ko'rsataman. Mana bu yerdan telefon qilib bemalol telefon nomerini yozib gaplashsangiz bo'ladi. Nikdan rubldan O'zbekiston telefon qilish. Xo'p, Papanet. Mana buni kiramiz. Mana tippadagi, mana bu sizda agar birinchi sagrosga qilgan bo'lsangiz, birinchi bo'lib turib sizga 10 rubl puli bo'ladi. 10 rubl bilan O'zbekiston bilan 4 minut gaplashsangiz bo'ladi. Sizga besplatni skachat qilganingiz uchun 10 minut daqiqa, 10 rubl puli bo'ladi, daqiqa 4 minut daqiqasi sizga besplatni. Ustiga bosamiz, mana bu yerga qancha pul kerakligini yozasiz. Papanet balansini bosamiz. Pochta so'raydi, elektron pochtaga elektron pochta yozasiz. Undan so'ng saqlan tugmasini bosamiz. Saqlandan so'ng til karta nomerini so'raydi. Karta nomer. Agar sizda Sberbank kartangiz bo'lsa, Sberbank karta. Agar Sberbank kartangiz bo'lmasa, Kiwi Cashlog ochib bemalol Kiwi Cashlog nomerlarini yozishingiz mumkin. Qanday qilib Kiwi Cashlog ochish haqida video chiqaraman. Videoni ko'rib bemalol Kiwi Cashlog ochsangiz bo'ladi. Kiwi Cashlogda birinchi qanday qilib kurs Kiwi Cashlog ochganingizni ko'rsatilmaydi. Qanday qilib xuddi Sberbank kartani ko'rsatgan kodlarni ochadigan anonsini ko'rsatmaydi. Men videoda keyingi videomda albatta kartasini qanday qilib karta nomerlar ochish anonsini ko'rsataman. Mana men hozir bunga yozaman karta nomerni. 276 38 00 58 89. Mana bu yerga kartadagi ism familiyani yozamiz. Kartada turgan ism familiyasi Sberbank kartada bo'lsa, Sberbankda ism familiya yozasiz. Agar Sberbankda bo'lsa, shunchaki o'z ism familiyasi yozib qo'yasiz. Ramazon Yollayev. Mana bu yerga kartani tugash
anúncio, né? Sonra Distria seni uzamız. On ikinci dekabr. Ana ko'rib turganingizdek 52 rubl pulim bor edi. Endi hozir 10 minut ichida mana 102 rubl pulim bo'ldi. Bu pul bilan O'zbekiston bilan 41 minut gaplashsa bo'ladi. 100 rublga 40 minut. Barchaga rahmat. Kanalimga obuna bo'ling. Albatta like bosishni unutmang.